Hammaga salom bolalar, sizlar bilan Roma Buldrop. Bugun bizlar Buldrop akkauntimizga 500 ming so'm pul tashlaganmiz bolalar. Birgalikda open case qilamiz. Videoni boshlashdan oldin Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'yamiz bolalar. Вообще promokodlar ko'p. Keyin konkursga start berganmiz bolalar. Birinchi o'ringa 1800, ikkinchi o'ringa 660, uchinchi o'ringa 325, to'rtinchi va beshinchi o'ringa 60 UCdan. Telegram kanaliga kirib, mana shu gruppaga kirib, o'sha konkursga qatnashsanglar bo'ladi bolalar. Telegram kanalimiz поискga Buldrop Roma deb yozsanglar chiqadi bolalar. Balans to'ldirayotganda bolalar, masalan, Buldrop akkauntinglarga 100 ming so'm solmoqchi bo'lsanglar, mana 625 ta pul coin beradi. Agar bu shu joyga Roma promokodini kiritsanglar, sizlarga 751 balans beradi bolalar. 20% omad ham beradi sizlarga bolalar. Roma promokodi bilan balans to'ldiramiz. Tak boshladik bolalar. Oldingi videoda kommentariyaga yozib ketgan keyslarni ochamiz birinchi. Tak 124 talikdan 3 ta 10 talik oching. Qiziq bersa deb qo'yaverasiz debdi. 124 talik mana shu keysni aytgan, brat. Tak qanaqa hafta yetishini, qanaqa hafta ochishini aytmabdi. Короче, mana shu yerdan ochaveramiz 10 talik. Yaxshi. Yaxshi. 120 bizga minus berdi bolalar. Ну, katta minus emas. 3 ta 10 talik degan ekan, brat. Yana ochamiz. Tak, birinchisi yaxshi, yaxshi. Eh, minus berib yubordi. 200 minus. 300 minus почти. Tak, endi kichkina hafta ochamiz, oxirgisini. Bu normal bo'ladi. Tak, endi buni ochdik. Patrik Kraken oching, katta xavf bilan debdi mana shu brat. Kraken eng tagida edi hozir. Yuqori xavf bilan ketdi. Eh, minus berdi. Tak Patrik oching standoffda yuqori xavf bilan 3 talik. Ketdi. Yaxshi bersa zo'r bo'lardi lekin. Mana shuni bersa bratga grek qilib. Eh, вообще почти 500 minus qildi. Eh, bo'lmaydi bu keys. Tak, bossing debdi, rahmat. Pubukdan BMW o'rtacha xavf bilan. Bittadan 3 marta minus bersa ko'tman debdi brat. O'shani ochamiz. Hozir PUBG'ga to'lamiz. Mana shu keysni aytgan bratimiz. Buldrop saytida odam вообще ko'p, o'shaning uchun qotyapti bolalar. И mana shu videoni tagiga sizlar ham keys yozib ketsanglar bo'ladi bolalar. Keyingi videoda kommentariyadan o'sha sizlar yozgan keysni ochamiz bolalar. Tak, o'rtacha xavf bilan 3 marta ketdi. Mana shulardan berib olsa zo'r bo'lardi lekin. Yaxshi. Plyusdamiz. Yaxshi, yaxshi. Mana shu kallam berib yubordi. 5%lik. Yana ketdi. Mana shuni berib yuborsa lekin cho'tki bo'lardi mana shularda. Хорош! Gap yo'q. Gap yo'q. Foydadamiz bolalar. 1158 foyda. Gap yo'q. O't, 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 o't. Vah. Normal, normal. Bizani bu keys foydaga olib chiqdi bolalar. Yana bitta ochib yuboraylik. Qiziqishga. Yaxshi. Zo'r berar ekan mana shu keys bolalar. Tavsiya qilaman sizlarga. Yana bitta gaz. Mana shuni berib yuborsa zo'r bo'lardi mana shulardan. Хорош, yana plyus. Вообще. Gaz yana bitta. Mana shulardan berib yubor mashinalarni. O't. Eh, o'tgani minus ekan. O'tmasa bo'lar ekan. Так, уже bu keysdan chiqamiz bolalar. Bizga нормальный foyda berdi. Endi bermasa kerak. Нормальный foydaga olib chiqdi bu. Hamma minusini qoplab berdi bo'ldi. Так, yana bo'ldi. Faqat mana shular брат lar yozgan ekan. Bu hamma aytgan keyslar ochildi. Endi o'zimizning keyslarni ochamiz. Так, hozir mana shundan ochib ko'raylik mana shuni. Ketdi. Bizga тачка kerak mana shunaqalardan. Superkar ber. Mashina bersa вообще zo'r bo'lardi. Ultimate'lar. Давай, давай. Eh, 1000 minus berib yubordi-yu. Давай bitta. Eh, bu вообще-yu. Yana bitta ochaylik mana. O't, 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 o't. Давай bolalar. No risk, no Ferrari deydi-yu. Ketdi. Mana shulardan berib yuborsa kalashdan. O'tgan safar bitta ochganimda kalash beruvdi. Normal, normal. Yonidagi 32 ming, uning yonidagi mana shu 6 minglik edi. Bizga yana 8 ta balans kerak. 8 dona. Iye, buldirib qo'y. Вообще texnik nosozliklar bo'lyapti. To'g'ri tushunasizlar. Buldiribni ham. Mana yana risk qilamiz bolalar. Ketdi. Gaz bizga bular kerak, mana shu kerak, и mana shu kerak. Yana shuni berdi. Nima qilyapti buldirib? Так. Mana shu o'ynab bo'lmaydi bularni. Так, так, так. Kibertrak ochamiz. Ultimate kerak bizga mana shulardan. Mana shulardan ber. O'tma. 9,5 mingda o'tib ketdi. Yana bitta. Давай, давай. Uh, 4000 mana bo'ldi. Mana bo'ldi. Roma promokodi omadli mana bo'ldi. Balansimizni qaytardi yuribmiz. Hammasini. Xo'p, bolalar, videoga like bosamiz. Kommentariyaga qanaqa keys yozishimiz, ochishimizni yozamiz bolalar. Keyin like bosib qo'yamiz bolalar videoga. Balans to'ldirayotganda Roma qilamiz bolalar. Roma eng omadli promokod. Ko'rdinglar bu videoni bolalar. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.